assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun sizlar bilan umumiy entomologiya va zoologiya fanidan 3-chi laboratoriya mashg'ulotimizni o'tamiz bugungi mavzuimiz hichinlilar sinfi va kavakichlilar tipini tafsiloti bilan tanishuv hichinlilar sinfiga 3000 dan ortiq bir hujayrali organizmlar kiradi ularning o'ziga xos belgisi hichinlarning bo'lishidir hichinlar soni bitta va bir qancha bo'lishi mumkin

fitagn kenja sinfga kiruvchilarda xromatoforlar bo'lib ular autotrop uzulda oziqlanadi hifchirli hayvonlarga triponasomalar leshmanlar trixamanadala kirib ular umurtqali hayvonlarning qonida parazitlik qiladi triponasomalar odamlarda uyqu kasalligini hayvonlarda esa nagana kasalligini qo'zg'atadi leshmanl ham odam va hayvonlarning qonida parazitlik qilib hayot kechiradi eenaa chirigan organik moddalarga boy bo'lgan ko'lmak suvlarda hovuzlarda va ifloslangan suvlarda yashaydi lekin ular orasida evglinakus kabi turlari ham uchratish mumkin bo'ladi tanasi duksimon keyingi uchi o'tkirlashgan bo'ladi sitoplazmasi endoplazma va ektoplazmadan iborat bo'lib uning usti yubka elastik parda ya'ni pelikula bilan qoplangan bo'ladi shuning uchun ham evlinaning shakli nisbatan o'zgarmasdir lekin harakatlanish paytida shakli o'zgarib hatto u dumaloqlanishi ham mumkin tanasining oldingi uchida bitta hipchini bor u harakatlanish organoidi hisoblanadi uning asosida esa harakatni boshqaruvchi bazal tanacha joylashgan unga yaqin joyda yorug'likni sezadigan ya'ni qizil dog'simon ko'zcha ya'ni sigmani ko'rish mumkin sitoplazmasining asosiy arganoidlaridan ya'ni bittasi qisqaruvchi vakuola bo'lib uning atrofida bir nechta yig'uvchi vakolachalar mavjud Vakuola qisqargan paytda suv qoldiq moddalar uning tashqi muhit bilan tutashgan rezervuariga o'tadi va tashqariga chiqariladi el tanasida xlorofil donachalariga ega bo'lgan xromatoforlar bor shuning uchun ham ular o'simliklar singari fotosintez yo'l bilan oziqlanadi u yorug'lik ta'sirida karbonat angidrid gazi va suvdan uglevodlarni sintez qiluvchi altotrof organizmdir bu jarayonda hujayrada ehtiyoj oziqa modda paramili tarkibi o'simlik kraxmaliga yaqin bo'lib to'planadi lekin a qorong'i joyda saqlansa rangsizlanadi va pellikulasi orqali suvda erigan moddalarni shimib saprofit ovqatlanishga o'tadi ayrim evglenalarning ikki xil autotrof va heterotrof oziqlanishi isbotlangan ular bir vaqtning o'zida ham fotosintez ham safrofit yo'l bilan oziqlanadilar bu aralash yoki miksatrof ovqatlanish deyiladi evglenasitoplazmasida bitta yadro bo'lib u tananing keyingi uchida uchiga yaqin joylashgan bo'ladi Evglenalar evglenajinssiz bo'yiga ikkiga bo'linib ko'payadi noqulay sharoitda u yumaloqlanib o'z atrofida zich pardaga o'ralib sista hosil qiladi ba'zan sista ichida bo'linish yo'li bilan ko'payish ham mumkin bo'ladi kavakichlilar tipi kavakichlilar tipiga o'n mingdan ortiq turni o'z ichiga olgan sodda tuzilgan ko'p hujayralilar kiradi ko'pchilik bo'shliqichlilar ya'ni kavakichlilar dengiz va okeanlarda faqat ayrim turlari esa chuchuk suvlarda hayot kechiradi ular orasida yakka yashovchi koloniya hosil qiluvchi hamda o'troq va erkin yashovchi turlari bor kavakichlilar tipi gidroid poliplar tefameduzalar hamda karal poliplar sinflariga bo'linadi gidropoliplar dengiz va okeanlarda koloniya bo'lib yashaydi ayrim vakillari chuchuk suvlarda yakka holda hayot kechiradi gidroid poliplar sinfiga 4000 ga yaqin tur kiradi gidra bu sinfning xarakterli vakili hisoblanadi gidra tiniq suvli ko'l va hovuzlarda hamda daryolarning tinch oqadigan qismida suv o'tlariga yoki boshqa narsalarga yopishib hayot kechiruvchi polip hisoblanadi bizdagi suv havzalarida gidrani bahor yoz va erta kuzda uchratish mumkin gidraning tanasi slindrsimon bo'lib uzunligi 5-7 mm keladi tanasining ostki tomoni taman tovon deb ataladi gidra tovoni bilan suvdagi narsalarga yopishib bo'ladi. gidraga o'xshash kam harakat o'troq hayot kechiradigan boshliqchiliklar polip deyiladi Polip so'zi ham ko'payoq degan ma'noni anglatadi tanasining yuqori uchida og'iz teshigi joylashgan og'iz teshigi atrofida 5-12 ikkita uzun ingichka paypaslagichlari bo'ladi gidraning tanasi ichi bo'sh xaltachaga o'xshaydi tana bo'shlig'i gastral bo'shliq bo'lib ichak vazifasini ham bajaradi shuning uchun bu tipga kiruvchi hayvonlar bo'shliqichlilar deb ataladi bo'shliq paypaslagichlarning ichida ham davom etadi bo'shliq devori ikki qavat bo'lib joylashgan hujayralardan iborat tashqi qavat qavatek lektaderma ichki qavat esa endoderma deyiladi bu ikki qavat hujayrasiz yubka mizogliya pardasi bilan ajralib turadi gidro tanasining bo'yiga kesib mikroskopda tekshirilganda tanasining tashqi qavati har xil hujayralardan tashkil topganini ko'rish mumkin ularning ko'p qismini teri muskul hujayralari tashkil etadi teri muskul hujayralarining kengaygan asosiy qismida qisqaruvchi muskul toalari joylashgan ular yordamida gidro paypaslagichlarni tortib oladi yoki cho'zadi va odimlab yoki umbaloq oshib harakat qiladi tashqi qavat hujayralari orasida otuvchi hujayralar ham bor bunday hujayralar ayniqsa paypaslagichlari juda ko'p bo'ladi otuvchi hujayralarning sirtida ingichka sezgir tukchilar bo'ladi hujayraning ichida esa otuvchi kapsulasi ya'ni pufakchasi bo'ladi kapsula kuydiruvchi suyuqlikka to'la bo'lib suyuqlikda ingichka va uzun naychaga o'xshash otiluvchi ipcha spiralga o'xshab o'ralib yotadi suvda suzib yurgan mayda jonivorlar ya'ni mayda qisqichbaqasimollar baliq chavoqlari sezgir tukchalarga tegib ketganda kapsula ichidan otiluvchi ipchaning uchi otilib chiqib hayvon tanasiga sanchiladi tutilgan o'lchani gidra paypaslagichlari yordamida og'ziga tortadi va yutib yuboradi otuvchi hujayralar gidrani dushmanlardan ham himoya qiladi suvda yashovchi hayvonlar gidraga tegmaydi otuvchi hujayralar kapsulasi ichidagi suyuqlik hayvonlar tanasini kuydirish xususiyatiga ega kapsula suyuqligi hayvonlarga qichitqi o't zahariga o'xshash ta'sir ko'rsatadi gidro tanasining ichki qavati bezli va xifchinli hujayralardan iborat bezli hujayralar tana bo'shlig'iga hazm shirasi ishlab chiqaradi shira ta'sirida tana bo'shlig'idagi oziq qisman hazm bo'ladi hifchinli hujayralarning bittadan uchtagacha xifchini bo'ladi hifchinli hujayralar soxta oyoqlar hosil qilish xususiyatiga ham ega hifchinlarning tebranishi tana bo'shlig'ida suv oqimini hosil qiladi bu oqim oziq zarrachalari soxta oyoqlarga yaqin kelishiga yordam beradi soxta oyoqlar tomonidan qamrab olingan oziq sitoplazmaga o'tib bir hujayralilardagi singari hazm va kuolalar ichida hazm bo'ladi oziqning hazm bo'lmagan qoldig'i esa dastlab tana bo'shlig'iga undan og'iz orqali tashqariga chiqarib tashlanadi gidraning maxsus nafas olish va ayirish sistemasi bo'lmaydi suvda erigan kislorod gidrani butun tana yuzasi orqali uning hujayralariga o'tadi moddalar almashinuvi mahsulotlari ham hujayralardagi qisqaruvchi vakolalar orqali tashqi muhitga chiqariladi shunday qilib gidraning hazm qilish nafas olish va ajratish xususiyatlari bir hujayrali hayvonlarnikiga juda o'xshash bo'ladi regeneratsiyasi tashqi qavat hujayralari orasida mayda yumaloq lekin yirik yadroli oraliq hujayralar joylashgan bu hujayralar bo'linib ko'payish natijasida gidra tanasini tashkil etuvchi hujayralar hosil bo'ladi ana shu hujayralarning tez o'sib ixtisoslashuvi tufayli gidra tanasining jarohatlangan joyi bitib ketadi tirik organizmlar tanasining jarohatlangan yoki yo'qotilgan qismini tiklanishi esa regeneratsiya deyiladi <coughs> ko'payishi iliq bahor va yoz mavsumida gidra kurtaklanish yo'li bilan ko'payadi bunda gidro tana sirtida dastlab bo'rtiqlar hosil bo'ladi bo'rtiqlar o'sib kurtakchalarga aylanadi kurtakchalarning uchida paypaslagichlar va og'iz teshigi paydo bo'lib yosh gidralar yetiladi ular ona organizmidan ajralib chiqib mustaqil yashay boshlaydi kurtaklanish ilgari tanishib o'tilgan bo'linish yo'li bilan ko'payish e, singari jinssiz ko'payish usullariga kiradi jinsiy ko'payish organizmlarda tuxum va urug' hujayralar hosil bo'lishi va ularning qo'shilishi ya'ni urug'lanishidan iborat bo'ladi gidraning tuxum hujayralari yirik amebaga o'xshash bo'ladi urug' hujayralari spermatozoidlar esa juda mayda hichinli harakatchan hujayralardan iborat bo'ladi spermatozoidlar gidro tanasini tashlab chiqadi va suv orqali tuxum hujayralarini topib ularni urug'lantiradi Uruqlangan tuxum jara o'z atrofiga qalin po'st chiqarib sistaga aylanadi qishda gidro nobud bo'ladi bahorda esa zigotadan yosh gidracha rivojlanadi